arzon bo'lib ketdi muhabbat. Chidolmay zo'r ishqning dardiga, guldan gulga qo'ngan kasriga. Avvalambor assalomu alaykum. Taklifingiz loyihasiga xush kelibsiz. Rahmat. Xursand bo'ldik. Sizni taklifga yo'llamadingiz. Siz bilan bugun ajoyib suhbat quramiz degan umiddamiz. Ijodlar yaxshi ketyaptimi? Yaxshi, hozircha. Yaxshi. Sizga bugun noodatiy savollar bilan murojaat qilamiz. Noodatiy boshlanishi ham noodatiy bo'ladi. Birinchi savolimizdan boshlayveramiz bo'lmasa. Nima uchun san'at sohasini tanladingiz? Menga yoqadi. Boshqa boshqa sohada tasavvur qila olmayman o'zimni. Kimdir aytadi-yu, agar san'atkor bo'lmaganimda shifokor bo'lardim, o'qituvchi. Men tasavvur qila olmayman boshqa sohada. Demak, siz san'at sohasini o'zingiz yaxshi ko'rasiz, to'g'rimi? Yaxshi ko'raman. San'at sohasiga qanaqa kirib kelgansiz? Oldinda akamlar o'zi meni umuman san'atkor bo'lishimni xohlamagan. Oilada faqat oyim xohlaganlar bu narsani. Onangiz. Oyam raqsga borganlar, ashulaga ham, hamma narsaga oyim ham borganlar. Lekin xoreografiyaga kirishimdan oldin uyimdagilar yo'q deyishganda. Oyimdan tashqari. Onangizlar har doim sizga yordam berib, sizga hamisha cho'qqida. Faqat oyim yordam berganlar. Yaxshi. Uydagilar yo'q deyishgan. O'z aktrisaligi o'qimaganman-u, lekin aktrisalik yo'lida. Har bir insonni san'atga kirib kelayotganda qanaqadir turtkisi bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun, hammada har xil, o'zingiz sizda ham shunaqa qiyin holatlar bo'lganmi? Qiyin holatlar bo'lgan menda ko'p, lekin bu narsaga to'g'ri kelmagan meniki. Xudoga shukr qilaman, bu narsaga to'g'ri kelmagan. Qiyinchilik hammada ham bo'ladi, menda bo'lmagan-da. To'g'ri kelmagan bu narsaga. Ha, hech ham bunaqa narsa bo'lmagan. To'g'ri kelib qolmagan, xudo xolasa, endi to'g'ri kelmasin. Hamiyim bo'lmaganmi? Yo'q. Men imini yig'lashga qiynalmayman hech qachon. Nega? Bilmayman, menda startda tursa kerak-da ko'z yoshlarim. Ha. Hech ham yig'lashga qiynalmayman. Demak, siz ko'proq drama yo'nalishidan ketish yaxshi ko'rsangiz. Alo. Biz birga bo'la olmaymiz. Tushunmadim. Kechiring. Men odamlarga qarshi bora olmayman. Nima? Men turmushga chiqyapman, tushunyapsizmi? Misol uchun siz boshqa sohalarda ham qirralaringiz bormi? Raqqosalik ham bor. Raqq kollejda o'qigan ekansiz, itti qanaqa bo'lgan yoshlik davrlar, kichkinalik paytlaringiz? Maktabda popkalarni ko'tarib bordim. Bizda ertalab dars boshlanardi. To 6 gacha. 6 gacha dars. 8:20 da borardi o'qishga, to 6 gacha dars bo'lardi. Qiyinchiliklar ham bo'lganmi borayotganda? Boshqa o'qishlarga qaraganda xoreografiyada qiyin o'qish. Bitta yo'nalishingiz nima bo'lgan? Raqqosalik. O'zbek milliy raqs bo'lgan. O'zbek milliy raqs. Hozir bu yo'nalishda ham ketyapsizmi? Jo'tobarosmi? Tashab qo'ymayman. Yaxshi. Ekan, ularda viloyatlarga ko'p olib ketishardi bizani. Viloyatlarga borasizlar. O'qishimiz yarim yil o'qisak, yarim yilimiz viloyatda o'tardi-da. Qarang mana, viloyatlarga borganingizda eng qiziq, eng kulguli holatda eslaysizmi bittasini aytib bering? Namanganda bo'lgan. Namanganda? Namanganda bo'lgan. Kechqurun Namanganda Barkamol avlodni tugatib 3 kun qoldi tugashiga. Ketishimizdan oldin 3ta o'rtoq bo'lib, hammani xonasiga kirib, supno shotkalar, yog'larni, kraska, sochi yog'lari bo'ladi. Shunaqalar hammani yuziga surib chiqqanmiz. Namanganda. Ertasi kuni yaxshigina gapam eshitganmiz. Hazillashib hamma. Hazillashib. Zubnoy shotkalar bilan olib, sochlarigacha surganmiz edi, jivachkalar yopishtirib. Rasa sho'x qiz bo'lgansiz. Hozir ham shu sho'xligingiz bormi? Energetika, pozitiv. Bor. Yaxshi. Chunki san'at sohasida misol uchun
Qaysidir aktyor drama yo'nalishida o'zini juda ham zo'r. Misol uchun tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada rolini ijro etib beradi, to'g'rimi? Kimdir komediya. Komediya yo'nalishida. Bir xil aktyorlarimiz bor, ham komediyada, ham dramada zo'r o'ynab beradi. Siz nima deb o'ylaysiz? Qaysi yo'nalishda o'z ishlay olasiz yoki ikkalovini ham baravar olib bora olasizmi? Nima deb o'ylaysiz? Men ikkalovini ham menimcha qila olaman. Chunki aktrisa tanlash kerak emas-da bu narsani. Bunisini qila olaman, buni qila olmayman. Chunki o'tda siz aytganingiz bo'lmaydi deb bir rejissyor talab qilgan narsani qilib berishingiz kerak. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi rejissyor sizga taklif bersa, drama yo'nalishida o'ynab berardingiz? Bilmadim. Qaysi rejissyordan misol uchun sizga taklif tushishini kutyapsiz? Inson qaysidir insonni har xil orzulari bo'ladi-ku. Mana misol uchun kimdir Oscar olish uchun menga shunaqa taklif tushsa, Gollywood demam kinoda o'ynagan bo'lardim deydi yoki kimdir men baron 2 da chiqqim kelyapti degan niyati bo'ladi. Sizda ham misol uchun qaysidir aktyor rejissyorni kutayotgan paytingiz bo'lganmi hech? Rustam Sa'diyev kinolari yo'q. Rustam Sa'diyev. Menimcha hozirgi kunda eng mashhur, eng haqiqiy kinoni kino ko'rinishida olib berayotgan inson bu Rustam Sa'diyev bo'lsa kerak-a. Hurmat qilasan inson. Ularni kinolariga qanaqa baho berasiz? Yaxshi ularni kinolari. Nisbatan boshqalarnikiga qaraganda menga qadim. Yaxshi. Siz sevgan o'zbek aktrisasiz. Dilnoza Kubayeva. Dilnoza Kubayeva. Ashaddiy muxlislarimsiz. Agar sizga Dilnoza Kubayeva bilan bitta kinoda rol o'ynash taklif tushsa, ssenariyni o'qimasdan turib qabul qilarmidingiz yoki oldin ssenariyni o'qib yoki surishtirib, tegiga yetib, bu nima qanaqa deb o'ylab olib, keyin javobingizni aytarmidingiz yoki hech narsaga qaramasdan turib hop deyarmidingiz? Dilnoza Kubayevaga birinchidan yomon kino taklif qilishmaydi. Har doim yaxshi kinolarda chiqadi. Menimcha menga ham yaxshi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Nima deb o'ylaysiz? Shu fikrlarni bildirayotgan insonlar. Bu ko'payib ketdi bunaqa san'atkorlar deydigan insonlarga o'zingizni fikringiz qanaqa? Bunaqa odamlarchi o'zi ham bo'la olmaydi. Boshqalarni ham ko'ra olmaydiganlar bo'ladi, mana shunaqa-da. Ular xohlashmaydi o'zbek san'atini ko'tarilishini. Balki men tanilib ketarman yoki mayli tanilmasman. Lekin men harakat qilyapmanmi? Balki mana deb o'sha O'zbekistonga nimadir kelar, nimadir foyda tegar, qanaqadir zo'r kino chiqar. Buni hech kim bilmaydi-yu. Lekin men harakat qilish kerak. Ularni gapiga qarab hech kim to'xtab qolish kerak emas-da. Ular gapiraveradi. Aytadi-yu, ana mevali daraxtga tosh otishadi deb. Shunaqa-da. Gapiraveradi. Qachondir zo'r bo'lib ketsam o'shanda keyin yaxshi gaplar eshitaman deng, xudo xohlasa. Xudo xohlasa iloji. Ungacha mana shunaqa gaplar eshitaveramiz. Hozir o'qishga tayyorlanaman madaniyat institutiga. Xudo xohlasa bu yil kirishim kerak. Shart. Kirishim shart bu yil. Chunki oyim agar bu yil mana o'qishga kirmasang, san'atdan ketasan dedilar. O'shaning uchun bu yil o'qishga attush tayyorlanishim kerak. Hayotda eng yaqin do'stingiz? Onam. Onangiz. Nima uchun? Qiz bolada onadan boshqa do'st yo'q. Yaxshi. Chunki men rosa kuyganman deb bunaqa narsalardan. Oyim har doim aytadilar bu narsani. Senga onadan boshqa hech kim do'st bo'lmaydi. Rosa kuyganman bunaqa narsalardan. Avvalambor hech kimni hayotida yomon kun bo'lmasin. Hech kimni oilasida kimdir hech kim hayotida qaysidir bir yaqin insonni yo'qolmasin. Agarda siz hayotingizda qaysidir yaqin insoningizni yo'qotib qo'ysangiz, qay holga tushgan bo'lardingiz? Tasavvur qilib ko'ra olasizmi? Tasavvur qilish shart emas, bunaqa narsa menda bo'lgan. Bunaqa katta ham bo'lmaganman. 9-sinfligimda
adamdan berib qo'yganman. Mana shu narsa. İlahim, ahiretler abad basan, ateizlana. İlahim, o dünyada sizi koru fahrlana görsünler hemişe. Daha alasın. Ateizlana, orullarını basadigan, hem ota hem ona baktırgan, onu izlegim iyi rahmet sizi. Şu derecege erişkeniz uzu katta bir baht. Kaysadır insanlı var. Siz çıkan derecege, hala anca bar çıkışıge. Daha alasın. Buna kalan cüdeyim kopana koyun. Daha kalasın. Bize fakirlerin bir şey yok. Şu aktrisi olan bize branch interview kıyam bize. Kursan bu bir ilo. Neyle, kayfiyatlarımızdan kurtaramız. Siz bile oyun otkazamız. Başı üçtesi de bittesini terliyiz. Şu üçyalı odan bittesi de bizden şartlı yazılıyor. Kaçısı barın alasıyız? O şey şartta bacar verişiz gereği böyle. Rol oyna veriş. Ha. Şimdi gereği bap kaldı mı böyle? Şunca vah kattıydıyız. Şunca yıl otta şimdi böyle gereği bap kaptı değil sizge. Benim iman böyle ne? Bapta bitti şartım var. Agar uyi mana nomimga o'tkazib bersangiz, o'shandagina yodgorni sizga beraman. Faqat bu ikkalamiz o'rtamizda qoladi. Hech kim bilmasin bu narsani. Agar shu shartimga xo'p desangiz, olib ketavering. Eshiting bo'lmasa. Hovlisi nomimga o'tkazib berasiz. Sut haqqi shu bo'ladi. Bor yo'q, shu. Nabiramni ber deb kuyovingizdan o'zingiz so'raysiz. Rahmat, ajoyib rol ijro etib berdingiz. Rahmat sizga. Juda ham ta'sirli bo'ldi. Bu filmni ko'rganda men o'zim ham juda ham ta'sirlanganman. Ilohim hamisha ishlaringizga rivoj bersin Alloh. Rahmat. Siz bilan yana bir o'yinimiz bor. Savol-javob test. Lozimisiz? Men sizga savol beraman. Siz tez-tez javob berib ketasiz, qisqa-qisqa. Bittasini tanlab o'tib ketasiz. Boshladikmi? Klara Jalilova, Tutti Supu. Klara Jalilova. Adidas Nike. Nike. Drama, komediya. Drama. Tartib, tezlik. Tartib. Gollywood, o'zbek kino. Gollywood. Apple, Samsung. Apple. Aktrisalik, raqqosalik. Ikkalovini ham tanlasa bo'ladi. Yo bittami? Ikkalovini tanlaysiz. Yaxshi. Suzish yoki yengil atletika? Suzish. Suzishga qiziqasizmi? Yaxshi. Rus tili, o'zbek tili? O'zbek tili. Ronaldo, Messi? Ronaldo. Ulug'bek Qodirov, Farrux Soipov. Ikkalovi ham yoqadi menga. Rano Zakirova, Rano Shodiyeva. Rano Shodiyeva. Sherali Jo'rayev, Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova. Tom Cruz, Leonardo DiCaprio. Leonardo. Crafters, Snickers. Crafters. Ajoyib, rahmat. Suhbatimiz rahmat sizga ham qiziq o'tdi. O'zingizni muxlislaringizga niyatlaringiz, tilaklaringiz Allah xolisa muxlislaringiz bundan ham ko'p bo'lsin. Shu kelajakdagi muxlislaringiz uchun ham shu tilaklaringizni bildirsangiz. Rahmat. Kameraga qarabmi? Rahmat, avvalambor meni bu yerga chaqirganingiz uchun. Xursand bo'ldim juda ham. Muxlislarimga rahmat deyman. Hozirgi kungacha bo'lgan, bundan keyingi kungacha bo'ladigan muxlislarimga rahmat. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Chunki sizlar bo'lmasanglar, muxlis bo'lmasa, san'atkor hech qachon bo'lmaydi. Muxlis bor, san'atkor ijod qiladi. Rahmat sizlarga kattakon. Sizlarni juda ham hurmat qilaman.